bir o'zing qodir mutloqsan Alloh. Bir o'zing beayab, begunohsan Alloh. Farishtalar bilar amalim, ammo faqat sen qalbimdan ogohsan Alloh. Egilsam sujudga boshim osmondir, kerilsam kibrga holim vayrondir. Ne mushkul sen ila bari osondir, ne xushkim mehri beadoqsan Alloh. Bandaman goh nafsim sabrimgacha do'st, xushnudlik chog'larim dardimgacha do'st, barcha aqllarim qabrimgacha do'st. Faqat sen har lahza hamrohsan Alloh. Hatto cho'lga ham rizqin berganim, nafsu nafasimga hikmat qurganim, kutmagan joyimdan rizqlantirganim, yolg'iz sen jonimga panohsan Alloh. Bu umrim kamondan bo'shagan o'qdir, nishoni gulbog'mi va yoki cho'g'dir? O'zimga ham hatto ishonchim yo'qdir, ishonganim tanho Allohsan Alloh, yagona Alloh.